Kambag'al qarzni to'lamay g'amda bo'lsa, boy haqini undirolmay g'amda. To'g'rimi? Rasul aytdilar, men sizga shunday bir kalimalarni o'rgataymi? Agar ularda aytsangiz, Alloh g'amlaringizni ko'taradi, qarzlaringizni uzadi. Qanday? Shunday gapni gapirib qo'ysanglar, g'am hal bo'lib, qarz uzilib qoladimi? O'shuning uchun biz odamlarga bu zikrlarda foydasi yo'qda. Ularning iymoni zaif, ularning iymoni sus. Undan ko'ra 1000 dollar berganingiz yaxshi uning qo'liga. Naqini olishni xohlaydi. Mana shu yerda mo'minni mo'min emas odamdan farq ajraydi-da. O'rgating yo Rasululloh dedi. Rasul aytdilar, shunday dedi. Allohumma inni a'uzu bika minal hammi wal hazan va a'uzu bika minal ajzi wal kasal va a'uzu bika minal jubni wal buhl va a'uzu bika min ghalabati ad-dayni va qahri ar-rijal. Haligi sahoba eshitdi, yodladi va aytib yurdi. Hech qancha vaqt o'tmadi, Alloh g'amlarimni ham ko'tardi, qarzlarimni ham uzdi deydi.